Qalaysiz? Yaxshimisiz, tinchmisiz? Rahmat. O'ziz qalaysiz? Analizlardan kecha o'tdingiz a? Unda oldidami og'riq ko'proq, yonidami? Keladi mana shunaqasi. Ha, bu yoqqa tushadi. Mana shular ushlab qoldi. Ha, bu yoqda orqasi. Shular o'zi mani pastga ushlayapti. Endi mana ushlayapti. 3, 4, 5, 10. 3, 4, 4, 5, 10 dan tushishi kerak. Abdiyeva. Abdiyeva. Endi сосудистый bilan kardiolog ruxsat bersa. Olamiz. Mana shu nurmatov bo'laylik, og'rig'i. Xo'sh. Yiqilib o'tiribdi, yoqadan boshlab, uxlayin topmay. Unda buni bu olib kirgandan keyin uni ham olib kiraversa bo'ladi o'sha. Xo'p, unda nechi bor? 2, 3 xola anaqa. 3 ta уровень lik xola bor edi, qaysini yotibdi? Xudoyqulova. Shunda to'rtta. И mana bu to'rtinchi kim edi? Xudoyqulova. Xudoyqulada 3 ta уровень bor. To'rtinchi. Shunda ТПФ ni ertaga tayyorlasak bo'larmi? ТПФ da 87 ekan gemoglobin, хотя бы bir ikki kun temir qo'yib, ozgina ko'tarib yuborish kerak deyman. Mayli, agar tayyorlash kerak bo'lsa, farqi yo'q, tayyorlayveramiz. Ших bor, bu спинал da o'tadimi, beldanmi? Ha, belda. Oshirmasa. Yo'q. Shanba, payshanba, seshanba shu orasi qolgan. This is same skin incision which I did before. So should is penetrate, okay? Better is don't cut this muscle pressure. Aka, 5 1 0, a? 4 5 ta yo'q bormi? 4 5 ga tegmaysiz, Abror aka. 4 5 shotga yo'q. Muammo yo'q. How is your hospital is it's device camera system?